Assalomu alaykum, kaptar ishqibozlari. Mana bugun 3 oktyabr 2025 yil Asaka kaptar bozoridamiz. Tomosha qilib, narxlarni so'raymiz. Aka, qorazoqlar. Men hali ko'rgan katta Qorazoqlarni aytib yuborasiz endi. Hali baxtiyor ekan. Ikkovsi 1 millionga berar ekan. Oq narchi? Oq nar 600 ming. Oqboshchi? Oqbosh 1 million kami bor. Oqnar, chilko'z, ko'kjiyak, ko'ktumshuq. Yomg'ir tashlayapti, kaptarlar ham shumshayib turibdi, hurmatli obunachilar. Kimga qiziq bo'lsa. Telefon nomeringizni, aka. Telefon nomeri aytib yuboring, aka. Bular kimdan bu novotlar? Nechi pul novot? 1,5 million ikkovsi chiqadi. 1,5. Oqchi? Oqto'g'zi 1 million kam. Oqni 1 million kam bor. Yo'q joyda ekan. Modami bu? Narmi? Bitta kallasi yuvoshroq ekan. Hali yosh ekan. Yosh ekan. Telefon nomeringiz? Telefon nomeri. 95lik. 95lik 641 eshitildi. Aloqaga chiqaverasizlar, yo'lda qilib berasiz. Bular kimdan edi? Sizdan benim Xolos kimniki? Egasi yo'q ekan bularni. Egasi yo'q bo'lsa, o'zi bo'ladi, kimniki bo'ladi. Aslida tog'asi. Bu sizdan edi. Boshqalardan aytib yuborasiz. Mana. Qizil akkalar jup ekan. So'ch. Oq juvona nar. Narxlar nechi puldan edi, uka? Hozir aka. Pul sanayapti ekan. Obunachilar. Ha, nechi pulga oldi? So'chni 700 mingga olibdi mana. Modami, narmi? Nar ekan bu. Pulli bo'lsin, ko'paysin. Mana 700 mingga bu so'chni olibdi, hurmatli obunachilar. Bu kimdan? Bizdan. Sizdami? Narxlari? 1 million, 1,5 million, 500 ming, 600 ming. Oqchi, oq, bu narmi bu? Oqni bilmadik ama egasi yo'q. Ha. Qorazoq sizdan, ha? Modami bu? Odam. Nechi pul puli? Narigi nar kattasi, mana orqadagisi modan ekan. Mana modan. Orqada ham bor ekan. Pullari nechi puldan? Nari 100 dollar deyapmiz kattani. Nar 100 dollar kami bor. Ha, ham bor. Berishdi beradi. Telefon nomeringiz, aka? 91lik. 91lik Mana nasib. 171. Nechi? 171. 171 60 30. 60 30. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqinglar, yo'lda qilib berasiz. Ha, birodarlar. Bozoringizni bersin. Go'ra, moda shekilli go'ra. Oq boshlar. Oq boshlar ekan. Bular kimda? Aka, sizdan bular? Sizdanmi? Nechi pul puli? 1 milliondan. Hammasi 1 million. Go'rachi, moda hammi? 200 ming. Telefon nomer 88lik 893 78 87. Aloqaga chiqishadi, yo'lda qilib berasiz. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar, hurmatli obunachilar. O'rta kaptarlar. Assalomu alaykum. Bular uchmalar shekilli, bular. Bular uchmalar. Mana boshimidi? Ha, shu. Ha. Juvona nar ekan. O'zi qirg'iz mahallada Ilyos kaptardan chiqqan ekan. Ortiq akam aytyapti, mana Ortiq akam o'zi Quvaga sotgan ekan. Qaytarib olib ketaman deyapti, sotmaydi ekan. Olib chiqibdi просто. Hurmatli obunachilar. Oqlar moda shekilli mana. Ko'kjiyak, mramor ko'z, bu narigi ko'k ko'z ekan. Xo'rozoq nar ekan, ha? Nar ekan. Pullari nechi puldan aka? Xo'rozoq 500 ming, hammasi 500 mingdan. 500 mingdan kami bor. Kami bor. Kami bor. Avaz akamdan Andijonda kaptari. Nomeringizni aytib yuboring, aka. 91 603 99 94. Eshitildi, aloqaga chiqaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, yo'lda qilib berasiz. Beraman. Bozoringiz bo'lsin. Ular kimdan? Ular ham mendan. Ular ham sizdan. U лисий Лисий unaqa рабочий shekilli. Рабочий dinari. Ha, рабочий ekan. Nechi pul u? Рабочий keraklar ham borda. Ha, 100 ming so'mga beraveraman. Uchami bu? Uchadi. Uchar ekan mana. Ha, bularchi bular? Bular muammoda. Bular nechi pul? Bular jupi 500 ming. Jupi 500 ming kami bor. Kami. Hozirgi nomerda Avaz akamdan kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Tepadagilar kimdan? Bularchi? Bularni egasi Egasi yo'q. kimniki edi? Baxtiyor aka. Ha, egasi kaptar tomosha qilyapti ekan. Bir qator olib ko'ramiz mana. Obunachilar. Assalomu alaykum, o'rmanglar. Yaxshimisizlar? Sizdanmi tog'a bular? Ha, o'zimiz tog'amizdan. Bu mana nechi bo'ldi buni? Duxchi biz. 2 yashar. Yoshi kattaroq ekan. 2 yashar. 2 yashar ekan. Nechi pul puli buni? Buni 800 ming. 800 ming kami bor. Kami bor. Bu modachi? Moda 500 dan moda. 500 ming. Buchi nari moda. Mana narchi? Bu ham shunaqa. Bu ham shunaqa. Kami bor. Kami bor. Telefon nomeringiz? 94lik 288 40 57. 94lik 288 40 57. Aloqaga chiqaverasizlar, kimga qiziq bo'lsa. Tog'ada eski urug' kaptarlar bo'ladi. Hamisha bo'ladi sizda kaptar. Yo'lida qilib beradi. Pastdagilarchi? Pastdagilarni oldik. Oldingizmi? Nechi puldan oldingiz? Ha. Mallabosh ekan bu? Bu narmi, modami? Ko'yanlar. Narmi? Agar moda bo'lganda rosa go'zal bo'lardi ekan mana shu. Yosh ekan hali. Barakasini bersin, bozoringiz bersin aka. Hurmatli obunachilar, bu kimdan? O'zimiz ukaxondan Asakani kaptarlari. Bu moda nechi pul buni? 1 million kami bor. Bu juvanachi? Juvana 200 ming. 200 ming kami. 300 ming. Ular 300 mingdan. Kami bor. Telefon nomeringiz? 94. 93lik. 4lik. 4lik. 886 886 0288. 0288. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana o'zimiz ukaxon asakalik o'zini ham uyda ham bor ha uchmalar. Uchirib ham beradi bular mana. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqinglar. Uchma so'rayapsizlar, hurmatli obunachilar. Mana uchmalar ham bor. Har xilidan bor bu bolada ham. Ko'raverasiz. Bu qizil akalar kimdan? Bu ham sizdan. Bular nechi pul? 1 milliondan kam. Mana shu nomerda Asakani gapda. Pastdagilarchi? Mochi. Oqlar. Bu juvon ekan ha bular. Nechi puldan? 1,5 milliondan. Kami bor. Telefon nomeri. Telefon ishlatmaydi ekan. Yaxshi qilasiz. To'g'ri qilasiz. Ishlat. Mana meni nomerimga qilaverasiz. Ha, bu kimga qiziq bo'lsa hozirgi nomerga qilaverasizlar ekan. Qo'shnisi ekan. Bozoringlar bo'lsin. Bu uchmami bular? Kimdan bular? Bu egasi aytib turadi, bu ham tashlab ketdi. Egasi kaptar olyapti ekan. Chillarchi, chillar. Asha tashlab ketadi. Ha, chillar ham O bu yoqdagi kelib ketadi. o'rta kaptarlar ekan, o'rta chillar ekan. Bularni ham mana shu odamdanmi yo sizlar? Bizni pastdagi bor edi. Pastdagini egasi bor ekan mana. Oqlar nechi pul bu juvonalar? Juvonalar 300 mingdan. 300 mingdan kami bor. Maymanay bilan Bular uchadi maymana. hamma javob. Javob ekan mana kimga Moda. uchma so'raganlar. Bular moda o'rtadagi. Nechi pul sotildi? 200 mingga. Telefon nomeri? 88lik 749 88lik 749 31 31 37. Aloqaga chiqishadi, yo'lda qilib berasiz. Uchmalar bor, ha? Yo'q aka, uchmalar shular, qolgani Agar sotilmay qolsa mana. Mo rosa uchadi, javob deyapti. Maymana aka. Obunachilar aloqaga chiqaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa. Asaka Kaptor bozoridamiz, hurmatli obunachilar. Hakkalar. Kimdan bular? Akalar degan. Yo'qmi egasi? Egasi yo'q ekan. Uchmalar. Uchadiganlari bormi? Ular ichida? Uchmalar yo'qmi uchadiganlar? Uchmalar mana to'qqiz bor. Mana shu qizil hakka to'qqiz bular. Uchami ular? Yuzda yo'qmi uchiradiganlar? Telefon nomeri 33lik 33lik 464 464 61 01. 61 01 aloqaga chiqsa yo'lida qilib berasiz. Kimga uchma kerak bo'lsa mana tog'a uchadi deyapti. Puli nech pul bulardi? Arzon beramiz. Ha, arzon qilib berar ekan. Hurmatli obunachilar. Bular ichida yo'qmi uchadigan? Uchadigan yo'q ekan. Xo'rozoq. Oqlar. Hurmatli obunachilar. Asaka Kaptor bozorini sog'inganlar, musofirdagilar. Aka kaptar oldik. Kaptar oldik. Ha, kaptor olibdi mana nech pulga oldingiz? Ahmadjon Uz bu bola tanib qoldim. 80 mingga oldik. 80 mingga Bozorda olibdi. arzon bo'lib ketsa kelaverasizlar. Ha, Asaka mana. bozoriga. Ahmadjon Uz o'zi taniydi sizni ko'pchilik. Tuzimiz aka. Charchamayapsizmi? Xudoga shukr. Aloqaga chiqaverasizlar. Bu bolaga ham tinch bo'linglar. Hurmatli obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zingizlar ehtiyot qilinglar.